Shaxsan men o'qituvchi deganda zamon bilan hamqadam bo'lgan jonkuyar ziyoli shaxsni, maktab deganda bilim va ma'rifat yog'dusi taralib turadigan 3-chi renessans poydevori qo'yiladigan tabarruk maskanni ko'z oldimga keltiraman, deb ta'kidlagan edi davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev. Yurtimizning faxri bo'lgan ziyo tarqatuvchi ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan Qarshi shahridagi 4-chi maktabda ham ustozlar qadri bebaho shiori ostida ma'naviy ma'rifiy kecha o'tkazildi. Albatta, o'qituvchilarga beriladigan e'tibor juda ham bebaho. Hozirgi vaqtda ayniqsa maktablarga, maktabni ichki va tashqi ko'rinishlariga yangi jihozlarni keltirib chiqishi, o'quvchilarga berilgan yengilliklar ham buning asli inkosi deb bilaman. O'quvchilarning erishgan yutuqlar, marralar menga berilgan mukofotdir. Tadbirda o'quvchilar ustozlarini ushbu sana bilan tabriklashdi. She'r va musiqali chiqishlar barchaga xush kayfiyat ulashdi. Ustoz otangdek ulug' deb bejizga aytishmagan. Bu hikmat amal qilib, ustoz otangdek ulug' hurmat qilib bir umrga e'zozlashdi. Mashaqqatli bo'lishiga qaramay, sharafli kasblari orqasidan mana shunchalik ulug'lanib, sharaflanib kelayotganimizga mingdan ming tashakkurlar aytamiz. Shu maktabda o'zim ta'lim olganman. O'zim mana 31 yil ishlab, shu maktabdan shunchalik obro'-e'tibor olganimga juda ham xursand bo'laman. O'qituvchi bog'bonga o'xshaydi. U tarbiyalab o'stirgan nihollarning hosili qanchadan qancha avlodlarni bahramand qiladi. O'qituvchi va murabbiylarning mas'uliyatli, ammo sharafli kasblarini bir mashalaga qiyos etish mumkin. Ko'z nuri va qalb qo'ri mashaqqatli va fidokorona kasbga bag'ishlangan insonlarni samimiy qutlab, minnatdorchilik bildirish barcha shogirdlar uchun ham farz, ham qarzdir.